Xitoyning Sharq Turkistonda erkak qirg'inchilikni davomlashtirish bilan birga sayyohatchilik orqali ko'z bo'yamchilik qilishga urinishi diqqatni tortib kelgan edi. 7 mart kuni Amerika Davlat Majlisiga qarashli Xitoy ishlari ijroiya komitetining qo'shma raislaridan Christopher Simms va Jeb Merkelining 4 parcha ochiq xatida yana bir qatim aksatdi. Bu maktublarning birinchisi Amerika Davlat ishlar kotibi Antony Blinkenga yozilgan bo'lib, davlat ishlar kotibatligini qirg'inchilik ham davom qilayotgan rayonga sayohatga berishni cheklash haqida tegishli tadbirlarni elishga da'vat qilgan. Maktubda alayda qilib Amerika fuqarolari, yashil karta sohiblari va boshqa shirkatlar Xinjiangga sayohatga berishning amaliyotda zulmga va jinoyatlarga yantaya bo'lganligi to'g'risida ogohlantirish lozim deyiladi. Atalmış Uyghur Abdunum Raylıq Partikomunun sekretari Ma Xiongri Beijing'de içilavatkan işki yığın mezgilde muhbirlarının suallarına cevap bergen. O sözü de nüvette Uyghur rayında yolgu koyuluvatkan İslam dinini Xitaylaştırış siyasetinin mukarrat yolunu şikayetlikini bunun izcil devam kılavatkanlığını bildirgen. O 7 mart günü ötküzülgen ahbarat yığında mındak digen. Xinjiang'da İslam dinini Xitaylaştırışının zörürlüğü hem meylenge ayan. Bu qichib qutlug'ini bo'lmaydigan muqarrar yuzilish. Ma Xiongri yana chet ellardagi mutaxassislar assimilatsiya siyosati deb atayotgan Xitoy rayonidagi millatlar ittifoqligi va millatlarning yug'urilishini tiziltadigan siyosat ham tadbirlarning davomli yo'lga qo'yilganligini ilgir surgan. Bugun yana 3 ayning 8 kuni xalqaro ayollar bayramida aktiv harakat qilayotgan kishilik huquq tashkiloti bo'lgan Uyg'ur harakati bayonot e'lon qilib, barliq ayollar huquq tashkilotlarini Xitoy ishg'oli ostidagi Sharq Turkistonda jazo lagerlari va turmalarda qiyin qistoqqa uchrayotgan va ezilgan Uyg'ur ayollarga harakat qilinishga chaqirdi. Uyghur ayollar huquq harakati va organlarini harakatga kelib, kimligi, e'tiqodi va jinsi sababdan zulmga uchirgan Uyghur ayollarining izzat-hurmati va erkinligini qo'g'dash uchun harakatga kelishga taklif qildi. Amerikada yana bir nafar Xitoy injener sodi maxfiyatligini o'g'irlaganligi uchun qo'lga olingan. Birlashma agentligining xabar qilishicha 38 yoshli Xitoy fuqarosi Dinglinwei 2019 yildan boshlab Google shirkatida yumshoq detal injener bo'lib ishlagan bo'lib, u bu jarayonda Google'ning sun'iy aql texnikasiga munosabatlik intayin muhim sodi uchurlarini o'zining xususiy tor ambariga ko'chirgan. Ondan u keyingi bir qancha hafta ichida Xitoydagi yangi texnik shirkatlar bilan ko'rishishga boshlagan. O, hatta Xitoyga berib, bu shirkatlardagi mablag' savg'uvchilar yig'iniga qatnashgan. Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yi Amerika Xitoyning taraqqiyotini beshikka urinayotdi degan. O, 7 mart kuni muxbirlarga so'z qilib, Amerika Xitoy haqidagi xato qarshida chang turayotdi. Prezident Joe Biden bilan Xi Jinpingning o'tgan yili noyabrdagi uchrashuvdan keyingi ba'zi ilgirlashlarga qaramay, Amerika bu pozitsiyasini o'zgartmadi degan. O bu sözlerini Beijing'deki ichki qurultayning axborot e'lon qilish yig'inida qilgan. O sözida Amerikaning Xitoyga qo'ygan bir qator savdo cheklovlari va tadbirlarining oyiqi uzilmayotganligini aytib, Amerikaning Xitoyga ortmoqchi bo'lgan jinoyatlari kishining ishongisi kelmaydigan darajaga yetdi deb og'irlagan. İki yılgı yıkın tırışçallıktan keyin Şivitsiya Washington'da ötküzülgen murasımda Şimali Atlantik Ekti Teşkilatı resmi katnaştı. Amerika Devlet İşler Katibi Blinken, bizden Şimali Atlantik Ekti Teşkilatı itibaktaşlarımız ilgirkigi karganda tekimi küşlük, tekimi çoğun dedi. Şivitsiya taşkı siyasete de abide karakterli kadem taşlap, resmi alda Şimali Atlantik Ekti Teşkilatı'nın 32. azasına aylandı. Shvetsiya bosh ministri Olof Kristersson Washingtonda o'tkazilgan marosimda Antony Blinkenga Stokgolmning ittifoqqa kirish iltimosini yetkazdi.